Hozirgi kunda ko'pchilik erkaklar ko'chada o'rtoqlari bilan ziyofat yurishadi. Erim kecha soat 1 dan keyin keladi. Ertaroq keling, farzandlar tarbiyasi bilan shug'ullaning desam, sening bunday deyish haqqing yo'q. Farzand tarbiyasi onaning bo'ynida, deb baqirib beradi. Juda bo'lmasa ota-onangiz bilan birga o'tiring desam, sen aralashma, men u joylarga bekorga bormayman, o'rtoqlarim bilan ilm o'rganamiz, deydi. Er soat 1 da kelsa, qaysi ayolga yoqadi? Bu yoqda erning ko'nglini olish, kechgacha 3 farzandga qarash, qaynona qaynotaning xizmati, uy ishlari turibdi. Qo'shimchasiga uxlamay erlarimizni kutishimiz kerak. Aslida ishi kechki 7-8larda tugaydi. Yana bir savol. Erimning o'rtoqlari ilmli, ko'p xotinli insonlar ekan. Bitta xotini borlarga senlar qo'rqoqsanlar, xotinlaringdan qo'rqasanlar, shuning uchun ikkinchi xotin ololmaysanlar, deyishar ekan. Erim telefonda ovozli SMS'ni eshitayotganida qulog'imga chalindi. Juda charchadim, nahotki ayollar faqat ko'r va kar bo'lib yashashi kerak. Axir erimning hamma talablarini bajarsam, ovqat qilsam, kiyimini yuvsam, ota-onasiga xizmat qilsam, bolalarga qarasam, u bir og'iz o'rinli e'tiroz bildirishga haqqim bo'lmasa, erlarimizning shu ishlari to'g'rimi? Bismillahirrahmanirrahim. Vassalatu vassalamu ala Rasulillah. Ya'ni bu hozir savolingiz bir qancha jabhalik qirralari bor-da buni. Bu yerda xotinning haqqi, erda haqqi, farzand haqqi, ota-ona haqqi, uylanish masalalariga kirib ketyapmiz. Birinchi xotin, ikkinchi xotin masalasi, erkak kishi farzandlariga tarbiya berish masalalari, ya'ni bir qancha jabhalik gaplar bular. Bularni hammasi haqida biz huquqlar darsimizda gapirib chiqqanmiz. Alhamdulillah, farzandlar haqqi, xotin haqqi, xotin erdagi haqqi, ota-onani haqqi. O'sha darslarda mukammal aytilgan bu narsalar. Keyin farzand tarbiyasi darslarimizda ham bu narsalar aytilgan. Haqiqatda ham erkak kishini soat 1 gacha o'zini o'rtoqlari bilan ziyofatma ziyofat yurishi va o'sha orada bu orada oilasini holatga tashlab qo'yishi, farzandlari bilan shug'ullanmasligi katta xato bu. Birinchi o'rinda erkak kishi o'zini oilasi va farzandlari bilan shug'ullanishi kerak bo'ladi. Ota-onasi bilan masalan suhbatlashishi, ularni diydoriga to'yib qolishi va ular bilan birga o'tirib choy ichishi, bu o'rtoqlari bilan choy ichishdan ko'ra bu afzal holat bo'ladi bu ota-onasi bilan, chunki g'animat bu ota-onasini oldida o'tirishi. Lekin nima qilamiz endi, iloji yo'q. Masalan, har bir odamni kamchiligi bo'lganda, bu ham bir kamchiliklardan, isloq qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Ya'ni bu juda ham hozir aytganimizdek savol, qirralik savol, juda ham juda ko'p qirralik, ya'ni qaysi birini aytsak hozir kirib ketamiz o'shaning ichiga. Yaxshisi siz shu holatda sabr qilib Allohdan so'rang, Allohdan insof so'rang, shu odamga Alloh tavfiq bersin. Alloh tavfiq bergan odam muvaffaq odam, haqlarni ado qilgan odam bo'ladi. Alloh tavfiq bersa farzandni haqqi, xotinni haqqi, ota-onani haqqi, qo'ni-qo'shnini haqqi, Allohni haqqi, yori do'stlarni haqqini inson ado qiladi. Muvaffaq odam. Muvaffaq bo'lmagan odam bitta haq bilan bo'lib qolib, qolganidan andarmon bo'lib qolib ketib qoladi. Ya'ni kechasi tahajjud o'qisa bomdod qolib ketadi, nafil roza tutsa ish qolib ketadi, uyqu bilan o'tkazadi, jamoatlarga ham chiqmaydi, ha bugun roza edim, peshinga ham chiqmaydi, asrgacha uxlaydi, bugun roza tutyapman ekan deb. Ya'ni bu nimadan? Bu odamni muvaffaq bo'lmaganligidan. Har bir haq egasini haqqini berish. Biz uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda yaxshi namuna bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir vaqtda 9 ta xotinlari bo'lgan. 9 ta xotinlari. Har xotinga 9 kunda bir vaqt kelgan, navbat kelgan kechasi. Har xotinga 9 kun kutib o'tirgan ayollari, 9 kunda Rasululloh keladilar. Ungacha ham ya'ni kunduzlari ko'rib gaplashganlar. Ya'ni bittasi masalan qaysi ayolini navbati bo'lsa, Rasulullohning sunnatlari shunday ediki, hamma xotinlar o'sha nima o'sha ayolnikida jamlanardi. O'sha yerda keyin birga o'tirib, birga choy ichinlardi, birga suhbatlashinlardi. Keyin ayollar hammasi uyiga ketib, Rasululloh qaysini uyida bo'lsa, o'sha yerda qolardilar. Bu deganiki, ayollarni har kuni ko'rib turganlar degani. Lekin kechasi baribir ham 9 kunda bir navbat kelgan. O'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning 9 ta ayollari baxtli bo'lib yashaganmi yo baxtsiz bo'lib yashaganmi? Ya'ni 9 kun navbat kutib o'tirib, masalan, baxtsiz bo'lib qolganmi desangiz, yo'q, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baxtli qilganlar ularni. O'sha suhbatlashgan ular bilan, ularni ehtiyojlarini qondirganlar, dunyoviy va hamma tomondan qalbdagi ma'rifat o'rnini to'ldirganlar. Ya'ni inson muvaffaq odam xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek bo'ladi.
Ve uz nöbetinde 5 vakit namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte okudular. İmam bulup. Bir eri hatun uruşup olsa Resulullah'ın aldığı gelişerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu içi birerdiler. 5 vakit namazda imam bulup namaz okurdular. Cihad bulsa soğutlarını kiyip uzları kaid bulup, uzları başlı bulup, kumandan bulup çıkardılar. Kette kette cihadlarına. Yani Uhud cihadı, ya ki Badr'ge, ya ki Tabuk'ke bar. Bir aylep gitken Tabuk'ke. Yoki Makka fathı, Hudaybiyye mesela, ko'p joylar, mesela Bani Mustalik g'azotlari, Haybar boshqa. Yani hayotları Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayotları biz için juda ham namuna. Shuning uchun yani hamma tomonda inson qaragan holatda har birimiz o'zimiz qilishimiz kerak bo'lgan narsani qilaylik. Masalan, ayol kishi hozir mendan ayol kishi savol so'raganligi uchun shu kishiga qaratib aytibmanki, siz sabr qiling, o'zingiz qilishingiz kerak bo'lgan narsani qiling. Allohdan so'rang, farzandlaringizga yaxshi qarang, eringizga yaxshi muomala qiling. Yaxshi bo'lib ketaveradi inshaalloh. Yaxshi muomala qilib, nasihat qilib nima qilsangiz, yaxshi bo'lib ketaveradi. Uylanish masalasiga kelayotgan bo'lsangiz, undan siz xavotirga olmang. Bu rizq bu. Alloh bergan bo'lsa bo'ladi, Alloh bermagan bo'lsa bo'lmaydi. Ya'ni u do'stlari uni qo'rqoqsan deb qo'rqitavergan bilan qo'rqmasga aylanib qolmaydi baribir. U holatiga qarab bo'layotgan narsa bu. Undan qo'rqmang. Ya'ni Alloh agar shuni taqdir qilgan bo'lsa albatta bo'ladi. Agar bo'lgan bo'lsa sizning rizqingiz kamayib qoldi degani emas bu. Masalan, ba'zi ayollar aytadi-da erini, avval mana bu eplab qo'ysang, keyin uylansin deydi. Men shunga aytaman, eplab qo'yishda me'yori qanaqa bo'ladi? Xotiniga erkak kishi nima qilsa eplab qo'ygan bo'ladi. Mana hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotini siz tasavvur qiling, 9 ta xotin uyda nima bor masalan, uylarda nima taqinchog'i bor, nima kiyimi bor o'sha ayollarning? Va yeydigan nimasi bor? Oysha onamiz aytadilar, Rasulullohni uylarida 2 oy, 3 oy o'tardi, qozon qaynamasdi. Nima yerdinglar bo'lmasa, desa, suv bilan xurmo bo'lar degan. Mana shu bilan kun o'tyapti. Uyda bir jihoz yo'q, yo bir shipaner degan narsa yo'q, uning ichida qavat-qavat kiyimlar degan narsa yo'q, bitta jihoz yo'q, bitta bo'yra ustida namoz o'qisilar, Oysha onamiz o'sha yerda yotardilar. Chunki boshqa yotishga joy bo'lmagan, qumda yotmaydi-yu. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qumda namoz o'qimaydilar-ku. Hayot mana shunday bo'lgan. Lekin baxtlik edi. O'sha 9 ta ayollari o'zlarini baxtiyor deb his qilgan shunda. Ana shunday, ya'ni inson bag'rini keng ochsa, Alloh uchun taslim bo'lsa, u albatta uni qalbiga Alloh baxtni beradi. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Alloh va'da beryapti. Kimki agar solih amal qilsa, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, solih amal qilsa, biz qasamki unga toyib hayot beramiz deyapti. Alloh qasam ichib aytayapti. Alloh va'dasiga ishonasizmi? Qur'onga ishonasizmi? Albatta, Qur'onga ishonsak, mana shu va'da. Kim agar solih amal qilsa, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, Alloh unga toyib hayot beradi. Solih amal nima degani? Solih amal o'zimiz qilishimiz kerak bo'lgan narsani bajarishimiz. Agar er muvaffaq bo'lmayotgan bo'lsa, erdiki hozir men uni oqlamoqchi emasman. Birda kelayotgan erkakni kechasi men uni oqlamayman men uni. Albatta bu tavfiqning yo'qligidan bu. Tavfiqning yo'qligidan. Tavfiq bo'lsa odam farzand tarbiyasi bilan shug'ullanadi, oila bilan nima qiladi? Kelsa ham telefonga qarab kelib, telefonga qarab o'tirishi masalan. U bilan bir dardlashib, suhbatlashmasa, ilmlashmasa, ma'rifatlashmasa u bilan ya'ni bu muvaffaq bo'lmaganligi bu odamda. Farzandlar bilan, oila bilan, butun atrof bilan mana bu narsalarda biz uchun eng katta namuna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ladilar. Alloh taolo aytgani kabi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizlar uchun Rasulullohda chiroyli namuna bor degan. Yana takror aytamanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotlari komil hayot edi. 9 ta ayollari bor edi. Hammasi baxtiyor, saodatli bo'lib yashaganlar. Yeyishga narsa yo'q edi, lekin baxt saodatli edi. Kiyishga narsa yo'q edi, lekin baxtli saodatli edi. Ha, u vaqt boshqa bo'lganda, endi u vaqt boshqa. Bu shaytonning gapi bu. U vaqt boshqa emas, o'sha vaqt hozirgi vaqt, o'sha odamlar shu odamlar. Biz bo'lmasa qorin to'ymaydi, qancha narsa olib bersa ham to'ymaydi odam. Agar qasrda xotinni yashatib qo'ysa ham, avval buyoqda eplab qo'y deb turaveradi. Eplab qo'yishda me'yori yo'q uni. Uni me'yori degan narsa kiyim kechak deysizmi, boshqa deysizmi, uni me'yorini bir ya'ni odamda chunki qalbi to'ymaydigan narsa. Qachonki inson qanoatli bo'ladi, keyin to'yadi. Bo'lmasa inson hech qachon qoniqmaydi ham, to'ymaydi ham. Hech narsaga. Mana shu narsada, ya'ni bitta qoida shuki,
biz erkakmi ayolmi agar mo'min bo'lib solih amal qilsak Alloh taolo toyib hayotda yashataman deb va'da beryapti. Toyib hayotda yasha qasam ichib aytayapti. Fala nuhyi yannahu hayatan toyiba. Biz uni albatta toyib hayotda yashatamiz. Toyib hayot birinchidan insonning qalbiga ma'rifat kelib, xotirjamlik, sakinat, huzur keladi. Ana shunda odam iymon halovatini sezadi. Sizni eringiz har kuni sizni oldingizga kelib, har kuni siz bilan o'tirishida toyib hayot bo'ladi deb tushunmang. 4 kunda bir marta kelsa ham agar o'sha siz oladiganingizni olib o'sha er bilan yaxshi hayot kechirsangiz, toyib hayot bo'laveradi. Farzandlaringiz, ular tarbiyalang, hayotingizga qarang, o'zingiz bilan shug'ullaning, ilm o'rganing, hayotingiz bilan, ya'ni hayotda ko'pincha bizni muammomiz ilm o'rganmaydi. Ayollar uyda faqat ro'zg'or bilan ovora, qaynota-qaynotaning xizmati bilan ovora. Mana shu bilan mehmon kutib, boshqa qudalar keladi, qudalar ketadi, to'y qilamiz, boshqa qilamiz. Hayot shu, necha yil o'tib ketyapti, qo'liga Qur'on olib o'qishga vaqt bo'lmaydi, bir ma'rifatni oshirishga vaqt bo'lmaydi, o'shanga bir nima yo'q. Bu uylanaman degan erkak kechasi birgacha iymonlashyapti ekan, hayotini masalan ayolini o'qitib, ularga bir ma'rifat qilayotgan sharoit qilib bermaydimi? Hayoti tozalik xuddiki uy xodimidek, masalan hali u yoqda art, hali bu yoqda art, faqat pol art, pol art bilan kun o'tib ketyapti-ku. O'sha narsalarga sunnatga amal qilaman degan odam mana bu tomonlariga ham vojib bo'lgan narsalarga ham qarash kerak bo'ladi. Ya'ni bu aytganim kabi bu masala juda ham qirralik savol bu. Har bitta qirrasiga agar biz e'tibor tashlasak katta-katta bir mavzular bular. Muhimi biz yaxshi amal qilaylik, erkakdir, ayoldir, mu'min bo'lib solih amal qilaylik. Allohning va'dasi borki, toyib hayotda Alloh yashataman degan. Har bir odam o'zi qilish kerak bo'lgan narsani qilsin, boshqadikini Allohga topshiring. Alloh tavfiq bersin hammamizga ham, Alloh o'zi sunnatga ergashishga, yaxshi hayotni o'tkazishga Alloh tavfiq bersa, inshaalloh hammasi yaxshi ketadi. Allohu a'lam.